92 qism. Baxil savdogarning oqibati. Ibratli hikoya. Qadim zamonda yomon fe'lli xasis savdogar bozorda aylanib yurib, 800 tilla tangasi bor hamyonini yo'qotib qo'ydi. Har tomonga zir yugurib, hamyonini so'rab surishtirdi. Lekin hech kimdan daragini eshitmadi. Shunda u kim hamyonimni qaytarib bersa, unga 100 tilla mukofot berishini e'lon qilish uchun bozorga jarchi yubordi. Yo'qolgan bu hamyonni Vali ismli bir etikdo'z topib olgandi. U nihoyatda halol kishi edi. Egasi topilguncha hamyonni saqlab qo'yishga qaror qildi. Jarchining gapi rost ekaniga ishonch hosil qilgach, savdogarning oldiga borib, unga hamyonni topshirdi. Savdogar baxil, yolg'onchi va birovga yaxshilikni ravo ko'rmaydigan yaramas odam edi. U yo'qolgan hamyoni topilganiga qanchalik xursand bo'lmasin, buni bildirmadi. Darhol hamyonini ochib sanab ko'rgach, bechora etikdo'zga tuhmat qilib, shunday dedi. Shundoq ham oladigan pulingni allaqachon olib bo'libsan. Vali etikdo'z savdogarga shunday debdi. Og'zingizga qarab gapiring. Men faqir kishiman. Ammo yolg'onchi, o'g'ri emasman. Va'da qilingan pulingizni bera olmasangiz, meni o'g'irlikda ayblamang. Nopok savdogar vali etikdo'zga tuhmat qilib, hatto ikkovi mahkamaga, qozixonaga borishdi. Ikki tomon so'zini eshitgan qozi savdogarning aldayotganini sezdi va uni qattiq jazolamoqchi bo'ldi. Qozi g'azabini bildirmay shunday dedi. Savdogar hamyonidan 100 oltin tanga olinganini da'vo qilyapti. Etikdo'z esa hamyondan hech narsa olmaganman deb aytyapti. Men har ikkisining so'ziga ishonaman. Ikkovining ham gapi rost. Shuning uchun etikdo'z topib olgan bu hamyon boshqa odamniki. Hamyon to egasi chiqqunicha mahkamada turadi. Baxil savdogar etikdo'zga qilgan ishidan afsuslandi. Ammo endi kech edi. Ziyovuddin Rahimning Bola odobi bilan aziz kitobidan.